joy namozlarda turib Allohga bolamni topshirdim degan otang bormi, sen zo'rsan. Boshingga musibatlar kelganda musibatingga sherikman degan otang bormi, sen zo'rsan. Yori birodar, oshna og'aylar oyog'ini tortib ketganda ham bolam deb yoningda turadigan otang bormi, sen zo'rsan. Yiqilsang qo'lingdan tortadigan otang bormi, zo'rsan. Ko'zingdan yoshing oqqanda ko'zingni yoshini ortadigan otang bormi, sen zo'rsan. Allohim otang dunyodan jonimni olmasa hali farzandni zo'rligi qolmaydi. kimni kim bo'lishini ko'raman. bo'ladi. Burchay-burchaylarga Davrimiz keladi, shamolday yelib bir davrlar keladi. oz qoldi. Yelkangda turgan Zo'r otani bo'lib qo'llarini ketaman. qum-qum siysan. Bosim Otani eski qo'llarini mush yuzingga nos surging qildi keladi, sanam. lekin bu qo'llar chirib Bosim bo'lgan bo'ladi. Bu qo'llarni topolmaysan. Gardini ham topolmaysan. Mana bugun shunday bir ulug' kun, ulug' oy, duo qabul bo'ladigan, otalar duo